Hozir chapobur, chapobur. Yaxshi ko'rindi. Gol! Bo'l qani. Tinchlik bormi? Uf, charchadim. E, shunga ham charchaydimi? O'g'lingiz charchamagan, televizoringiz charchagan. Nima? Ha yo'q. Choy ichasizmi deyman? Muzdek choy bo'lsa ichardim. Qizim, Bandman dada. Iliq-ku. Muzlatkich yaxshi ishlamayaptimi? E, Kir yuvish mashinasi ham ishlamayapti. Jonimga tegdi. Yangi televizor olaylik. Muzlatkichingiz ham muzlatmayapti. Bo'ldi. Tinchlik bormi o'zi? Haqiqiy tinchlik Premier bilan. No Frost texnologiyasiga ega Premier sovutgichlari mahsulotlaringizni doimo yangidek saqlaydi. Bug'li yuvish funksiyali kir yuvish mashinalari kiyimlaringizni bakteriya va allergiyadan himoya qiladi. QLED televizorlari esa ranglarni yanada yorqin qilib, ko'rish zavqini yangi darajaga olib chiqadi. Respublikadagi barcha maishiy texnika do'konlaridan so'rang. Premier, hamyonbop texnika. Assalomu alaykum hammaga. Bugundan boshlab men o'zimni YouTube kanalimga men chiqqan roliklarim, videolarimni qo'yaman. Bitta bir bir kunda bitta rolik qo'yaman. Aktiv layk, подписка larni ko'proq qilinglar va kommentariyada yoqdimi, yoqmadimi yozib qoldiringlar. Hammaga xayr. Sog' salomat bo'linglar.